Assalomu alaykum, hurmatli gruppamiz a'zolari, kanalimiz obunachilari, akalar. Xo'p, 12 aprel 2025-yil holatiga ko'ra Marg'ilondagi agrotexnikalar do'konimizga motobloklarimiz uchun hamda mini traktorlarimiz uchun yangilik partiyada жатка larimiz yetib kelgan. Video davomida shular обзор ini qilib, narxi bilan ma'lumotini berib, tanishtirib o'tib ketamiz. Shunaqangi жатка apparat qurdirgan tanishlarga jo'natib qo'yishni do'stlar, obunachilar. Hozir bittadan like tugmachasini bosib, kommentariyaga o'tib, omad so'zini yozib keladigan obunachilarimizga narxlarini chiroyli narxlarda chiqarib beramiz. Birinchi o'rinda tanishtirib o'tadigan жатка miz, akalar, xo'p, bir variantda bo'ladi. Motobloklarimiz hamda зубр larimiz uchun birga bir tushib beradi, akalar. Xo'p, parragini qatoriga o'tadigan bo'lsak, akalar, ikki qatorli, mayda o'tni ham, baland o'tni ham bemalol uraveradi. Жатка olishda, akalar, ahamiyat berasizlar. Qatorini parragi bir qatorli varianti bo'ladi, akalar, ikki qatorli variantda bo'ladi. Bular qatorini ikki qatorli variant bo'lgani hisobiga sizlarga mayda o'tni ham juda ham zo'r holatda qilib o'rib beradi. U bir qatorli parrayda olib qo'yadigan bo'lsanglar, faqat baland o'tni o'radi, mayda o't qolib ketish xususiyatiga ega. Bunda, akalar, tagidagi pichoqlar ham yaxshi sifatli, yaxshi pichoqlar bilan jihozlangan holatda bo'ladi. Xo'p, цепь ini qatori ikki qatorli цепь lar bilan jihozlangan, simlari ham qatori juda ham ko'p qilib ishlangan. Yonboshida вертикальный pichoqlarigacha qo'yilgan. Ukam, bu вертикальный pichoq nima vazifani bajarib beradi degan ko'pchilik akalarimizdan savol tushadi. Bu yonboshdagi pichog'i, akalar, xo'p, yotgan, chirmashgan boshqa bedalar bo'ladigan bo'lsa, xo'p, devor vositasida o'rib ketish uchun mo'ljallangan. Agar yonboshida pichog'i bo'lmasa, o'tlayin chirmashgan boshqa holat bo'ladigan bo'lsa, buyoqqa o'tganda tiqilib qoladi, akalar. Bu shu yotgan, chirmashgan bedalar bemalol o'rib berib ketadi. Xo'p, bonus sifatida like, komment bosib keladigan obunachilarimizga bonus sifatida o запас tishlarini, запас tig'larini, цепь larini komplekt holatda запас qilib qo'shib beramiz. Undan tashqari Volga hamma yoq komplekt bo'ladi. Undan ham tashqari 50 ming so'm, 20 ming so'm, 30 ming so'mga sotilgan o parraylarni bonus sifatida qo'shib beramiz. Faqatgina like, komment bosib kelgan obunachilarimizga. Narxini aytib o'tib ketamiz. Narxi kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, 7 million 850 ming so'm, like, komment bosib keladigan bo'lsa ham, undan ham chegirmalarni qilib beramiz. Bu motoblogimiz universal жатка si bo'ladi. Endi mini traktorlarimiz uchun mo'ljallangan жатка ga o'tadigan bo'lsak, akalar, bu xohlagan turdagi 3 поршень, 4 поршень, xo'p, kardali traktorga birga bir tushib beradi. Buni yonboshidagi pichog'i, akalar, bir ro'ygimali katta pichoqlardan bo'ladi. Tepasida mana alohida сплошной цепь chiqarilgan, chunki bu baland o't, o'ta baland bo'ladigan bo'lsa ham, bemalol o'rab yonboshga qotqizib ketadi. Narigi жатка mizga ham bemalol shunaqa цепь lar chiqarib ishlatsa ham bo'laveradi, akalar. Цепь ini qatori 1, 2, 3, 4 qatorli цепь lar bilan jihozlangan holatda bo'ladi. Oldingi videolarimizda ham aytganmiz. Tepasidagi цепь ini, akalar, kardan orqali, ВОМ orqali harakatlantiradi. Xo'p, жатка mizni o'zida shu mini traktorlarimizga установка bo'ladigan hamma holati bor. Insho, gidroboch, hamma yo'q komplekt holatda bo'ladi. Buni ham, akalar, parragini qatori ikki qatorli 1, 2, 3, 4, 5, 6 oltita tig'lar bilan jihozlangan, narigisi beshtali bo'ladi. Bu 1,60lik variantda hisoblanadi, akalar. Aytganimdek, mayda o't, baland o't bemalol uraveradi. Доставка xizmatlari kelishilgan holatda bor. Xo'p, narxi kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, 1400 dollar. Pastda nomerlar qoldirib ketyapman. Pastdagi nomerlarga aloqaga chiqadigan bo'lsalaring, to'liqroq ma'lumotini so'rab olishligi mumkin. Bundan tashqari простой жатка, bundan tashqari kattaroq, kichikroq жатка lar ham bizda mavjud. Qanaqa variantidan kerak bo'ladigan bo'lsa, telefon qilib bog'lanishligi mumkin. Telegramdan yozadigan bo'lsalar, Vodiy texnika kanalimiz bor, bemalol qo'shib yozishlaring mumkin, bemalol, akalar.